Assalomu alaykum, Atlant Fortuna kompaniyasining hurmatli mijozlari. Men Ramazon Zoirov, Atlant Fortuna kompaniyasining asoschisiman. Sizlarga ma'lumki, kompaniyamiz 2016-yildan beri O'zbekiston va qo'shni respublikalardagi gazli, gazsiz ichimlik suvi ishlab chiqaruvchilar, salqin ichimliklar, napitka mos ishlab chiqaruvchilar uchun suv filtridan boshlab to'liq ichimlik suvi ishlab chiqarishga moslashgan liniyalar yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Faoliyatimiz davomida biz respublikamizdagi katta ko'pchilikka tanilgan brendlar Inter Engineering, Imzo brendi, Nefra Plus, Uzbat singari yirik korxonalar bilan hamkorlik qilib, ularning tashakkurnomalarini olishga erishganmiz. Shuningdek, juda ko'plab konkurslarda qatnashib, faxrli o'rinlarni olishga muvaffaq bo'lganmiz. Faoliyatimiz davomida mijozlarimizning mahsulotlari stendida biz qaysi mijozlarimizga ichimlik suv liniyalarini qo'yib berganmiz. Ular haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Shuningdek, faoliyatimiz davomida mana quyidagi loyihalarni amalga oshirganmiz. Bular orasida respublika ahamiyatiga molik loyihalar ham bor. Juda ham ko'plab yirik shahar qishloqlarni ichimlik suv bilan ta'minlashga mo'ljallangan yirik loyihalarni amalga oshirganmiz. Faoliyatimiz davomida mijozlarimiz, ya'ni O'zbekiston sharoitidagi ichimlik suvi Rossiya, Qozog'iston yoki Xitoydagi manba ichimlik suvidan tubdan farq qiladi. Men endi hozir asosan yer ostidan olinadigan ichimlik suv haqida gapiryapman. Olib kelgan filtrlarimiz qaysidir holatda yaxshi chiqqan, qaysidir holatda yomon chiqqan. Endi olib biznesimiz taraqqiyot yo'lida muvaffaqiyatsizlikka uchragan paytlarimiz bo'lgan, muvaffaqiyatga uchragan paytlarimiz bo'lgan. Shu muvaffaqiyatsizlikka uchragan paytlarimiz bizni yana izlanishga, yanada filtrlarimiz takomillashtirishga yo'naltirgan, turtki bo'lgan. Shu faoliyatimiz davomida O'zbekiston manba suvlarini tahlil qilib ko'rib, o'zimizni adashgan, xato qilgan xatolarimiz ustida ishlab, sizlarga mana Atlant brendi ostida o'zimizni yangi filtrimizni demak, bugun taqdim qilmoqchiman. Xo'sh, filtrimizni demak, suv filtri bilan suv filtrining orasida, bir suv filtri bilan boshqa suv filtrining orasida juda ko'plab farq bor. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, suv filtrining juda ham ko'plab tarkibiy qismlari mavjud. Farq nasoslarda bo'lishligi mumkin. Filtrning ichiga solinadigan katyanitda, ko'mirlarida bo'lishi mumkin. Misol uchun, mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, mana shu 3 ta qopdagi har biri ko'mir. Har birini o'zining sifati, o'zining narxi mavjud. Biz shu o'zimiz tajriba o'tkazib, shuningdek laboratoriya tekshiruvlari o'tkazib, mana bu yerda mana laboratoriya uchun olingan ko'mirlarni ko'rib turibsizlar. O'zimiz tajribamizdan, laboratoriya tekshiruvlaridan kelib chiqqan holda O'zbekiston sharoitiga moslashgan, o'zbekistonlik mijozlarimiz xursand qiladigan, ularni suv bilan bog'liq muammolariga yechim topib bera oladigan mukammal filtr yaratishga harakat qildik. Demak, bu filtrimiz o'zimizning maxsus brend, ya'ni Atlant F brend ostida ishlab chiqarilyapti. Demak, filtrimiz o'sha aytganimizdek tajribamizdan kelib chiqqan holda O'zbekistondagi yer osti ichimlik suvi, uni tarkibi, uni xususiyatlariga chidamli bo'lgan, sifatli suv ishlab chiqaradigan, mijozlarga uzoq yillar xizmat qiladigan filtr yaratishga harakat qildik. Filtrimiz o'sha oddiy motor qismidan boshlab, ya'ni sho'r suvga chidamli bo'lgan, ichida krilchatkalari, misol uchun plastmassadan emas, to'liq temirdan, nerjavikadan bo'lgan motor, maxsus kvarts qumi, yuqorida aytganimdek maxsus ko'mir, xo'sh, maxsus katyanit. Demak, filtrimiz uchun QR kodga ega bo'lgan original membranalar, QR kodni skaner qilib, membranani originalligiga ishonch hosil qilishligimiz mumkin. Original membranalar, xo'sh, keyinchalik filtrni quvvatini oshirish imkoniyatiga ega bo'lgan, filtrni quvvatini yanada oshirish imkonini beradigan maxsus nasoslar bilan filtrni jihozlagan holda, demak, o'zimizni Atlant F brendi ostida filtr ishlab chiqardik. Filtrimiz Xitoydagi hamkorlarimiz zavodida bizani inspeksion nazoratimiz ostida bizani litsenziya bilan ishlab chiqarilyapti. Filtrni sifatiga o'zimizni 8 yillik tajribamizdan kelib chiqqan holda kafolat beramiz. Xudo xohlasa bu filtrimiz
mijozlarimizga maqbul bo'ladi, ularga manzur bo'ladi, ularning muammolariga yechim topib, mijozlarimizni sifatli suv bilan ta'minlash bilan birgalikda uzoq yillar xizmat qiladi degan umiddamiz, Xudo xohlasa. Demak, bozorga yangi kirib kelayotgan mahsulot bo'lganligi uchun filtrimizning narxini ham boshqa bozordagi sotilib turgan filtrlarga nisbatan raqobatbardosh narxda belgiladik. Hozircha filtrimizning boshlang'ich narxi $2,200. Demak, to'lov O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankini to'lov kunidagi kursiga asosan $2,200 so'mda amalga oshiriladi. Demak, ulgurji xaridorlarimiz uchun bizaga sodiq bo'lgan 1-chi, 2-chi, 10-chi filtrni olayotgan xaridorlarimiz bor. Albatta, unaqa xaridorlar uchun filtrimizning narxini yanada arzonlashtirib, yanada maqbul narxlarda yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, filtrimiz yuqorida aytib o'tganimda yana takrorlab aytayapman. Yaxshi niyatda o'zimiz tajribamizdan kelib chiqib shu filtrni yaratdik. O'zini sifati, uzoq yillar xizmat qilishi narxi bilan mijozlarimizni xursand qiladi degan umiddamiz.